Joriy yilning 1-may kuni Andijon shahrida joylashgan Bog' Shamol mehmonxonasida O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi mas'ul xodimlari raisligida seminar tashkil etildi. Unda viloyat Ichki ishlar boshqarmasi, migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish boshqarmasi, viloyat prokuraturasi, turizmni rivojlantirish boshqarmasi, viloyat hududida joylashgan mehmonxonalar, joylashtirish vositalari hamda davolash muassasalari vakillari ishtirok etdilar. Seminarda tinglovchilarga chet el fuqarolari va fuqaroligi bo'lmagan shaxslarning O'zbekiston Respublikasi hududida vaqtincha yoki doimiy ro'yxatdan o'tib yashashlarini tartibga soluvchi O'zbekiston Respublikasida chet el fuqarolari va fuqaroligi bo'lmagan shaxslarni ro'yxatga olish tartibini soddalashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi Vazirlar Mahkamasining tegishli qaroriga qo'shimcha va o'zgartirishlar kiritilganligi bo'yicha atroflicha ma'lumotlar yetkazildi. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasida bo'lish qoidalariga amal qilish va ularning xavfsizligini ta'minlash borasida amalga oshirilishi lozim bo'lgan ishlar yuzasidan ham tushunchalar berildi. Bundan tashqari chet el fuqarolari va fuqaroligi bo'lmagan shaxslarning vaqtincha turgan joyi bo'yicha ro'yxatga olish borasidagi yangiliklar va normativ huquqiy hujjatlarning mazmun mohiyati hamda javobgarliklari to'g'risida tushuntirish ishlari olib borildi. Yakunda ushbu yo'nalish bo'yicha ishtirokchilar o'zlarini qiziqtirgan savollarga mutaxassislardan javoblar oldilar.